Dasturimiz davom etadi. Mamlakatimiz mustaqilligining 30 yilligiga Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi mustaqillik maydonida balandligi 62,5 metrga teng davlat bayrog'i o'rnatish rejalashtirilayotgan edi va qurilish ishlari ham boshlab yuborilgan edi. Ma'lumotlarga ko'ra, Qarshi shahridagi davlat bayrog'ining birgina ustunini bunyod etishga 1 milliard 350 million so'm mablag' sarflanishi ko'zda tutilgan. Бүгінгі пандемия шарайтыда битті үстінге шу дәрежеді көп маблағ сарфланышы жамаачилікнің етіразларге сабап болды. Уж бұ етіразлардан келіп чықып, байрақ үстінні бұниад етішке сарфланышы рейджеләштірілген 1 миллиард 350 миллион сом маблағ қаршы шахрыдагі харабаге айланген 136 сонли ойлави ятақонаны тамырләшке юнантырледіген болды. Бұ хақта Қашқадарья влайеті хакимы Зайыр Мұрзаев малым қылды. Jumladan viloyat hokimi yaqinda Qarshi shahridagi 136 sonli oilaviy yotoqxonaga borib, uysiz fuqarolarni majburlikdan xarobaga aylangan binoda qo'nim topganini ko'rib, qiynalganini va ushbu xaroba yotoqxonani ta'minlash uchun 2,5-3 milliard atrofidagi mablag'ni qayerdan topishni bilmay turgandim degan. Ustun uchun sarflanayotgan 1 milliard 350 million so'mni ushbu yotoqxonani ta'mirlashga yo'naltiramiz. Qolgan summani ham topib, ushbu yotoqxonani katta tantana bilan topshirilishini ma'lum qilgan. Mustaqilligimizning 30 yillik bayramiga ustun emas fuqarolarimiz uchun shinamxonadonlar tuhfa qilamiz, deya viloyat hokimi o'z fikrini bildirgan. Albatta, bu qaror Ramazon oyidagi katta savobli harakat deyish mumkin. Eslatib o'tamiz, bundan 2 kun avval Qashqadaryo viloyati hokimi Zoir Mirzayev koronavirus yuqtirib olgani va hozirda davolanayotgani haqida hokimning matbuot kotibi xabar tarqatgan va buni hokimning o'zi ham tasdiqlagan.